Qizingiz Qur'on o'qisa, shuni bilingki, Xudo xolisa siz yutgan ota-onalardansiz. Bir voqeani sizlarga eslatma tariqasida aytib beraman. Bir ota-onani 15 yoshga kirgan qizchasi bor ekan. To'xtovsiz Qur'on o'qir ekanki, tasodifan endi Alloh joniga xaridor bo'lib, olamdan o'tib taniy qiz. Onani qulog'iga doim yig'i ovozi eshitilaverar ekan, shu Qur'on o'qiydigan xonasiga kirsa. Buni avvaliga dadasiga aytmabdi-yu, keyin iloji yo'q aytmaslikda dadasi ham eshitsa, haqiqatan ham to'xtovsiz yig'i ovozi eshitilaverar ekan. Keyin bir mahallani katta domla buvasini aytib kelibdiki, domla buva, shunaqa qizim Qur'on o'qirdi-yu, olamdan o'tib qoldi. Shunaqa har doim shu xonadan yig'i ovozi eshitilaveradi. Juda ham hayron qolyapmiz desa, qori buva, domla buva kelib, bu sizlar uchun xush xabar, xursand bo'linglar. Qizingiz Qur'on o'qiydigan xonadonda farishtalar yig'layapti deb. Qizingizni Qur'on o'qishligini sog'ingan farishtalar yig'layapti deb. Qarang. Xudoya hammamizni qizlarimiz Qur'on o'qiydigan bo'lsin. Allohning kalomini og'zidan tushirmaydigan, kalomni hurmat qilib doim izzatlaydigan bo'lsin. Ilohim hammalarimizga shunaqa iffatli, iboli, hayoli qizchalar nasib qilsin azizlar.